pile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mu'minler. Hazır man, Saudi Arabistan'da man. Makka'dan Taif yo'lida bitta maymunlar bor. Alloh taolo bularni yaratgan. Endi bitta savol tug'iladi. Bu yerda bironta meva daraxtlar yo'q. Biron joyda meva daraxtlar yo'q. Bular qayerdan narsa yeyishadi? Alloh shunaqa razzoqki, bizni mu'minlarni bandani rizqini bergan va hayvonlarni rizqini berib qo'ygan. Mana shu yerdan o'tib ketayotgan umratchilar, hojilar, saudiyaliklar moshinlarda o'tib ketib, bularga banan berishadi, non berishadi. Mana shu sabab bilan Alloh taolo ularga rizq berib qo'ygan. Bu katta mo'jiza, subhanalloh. Nima? Banan beran? Qarang buni kelsin, qarang. Voy, banan. Buni qir kelsin, men banan beraman, ke. Qani. Kim qurgan? Subhanalloh. Qo'rqaman. Unaqa. Birodar, o'zi bilan bu qorunchi buloq hayvon. Estag'firullah bu. Ne quvladi sizni? Banan beryapti. Sik. Bular apasiga qaray bu maymunlar. Subhanalloh ya rob. Alloh razzoq bo'lsin, subhanalloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hozir biz Toif shahrida biz. Hozir maymunlar juda ham ko'p ekan, lekin tusha olmayman. Tusha olmaganimning sababi ki, bular qorni och.
odamga napadena qiladi. O'shanga hozir mana bismillah deb beramiz. Mana nonni qaranglar, ko'rdi, taniydi bular mana. Mana. Subhanalloh. Buni kelishda boshladi. O'ynak tikkan o'chay. Ol, qo'y, qo'rqmang. Mana. Mana kelishdi. Mana, ol, ol. Kela bittadan. Mana. Ha. Kesana. Hozir yana. Buni o'zi ochadi desa. Mana. Ol. Ol. Yana bachchasi bor ekan, ol, ol. Mana bachchasi bor ekan, mana. Mana ol. Bachchasi, mashalloh, mashalloh. Hozir yana berma. U ol olmayapti. Mana. Mana. Nima olmayapti ana u? Ma. O, nima qilayapti? Ma. Ma buni ham ol. Ma. Bachchasi bor ekan, mashalloh bachchasini. Tushib ketdi. Hozir yana beramiz inshaalloh. Bismillahir rohmanir rohim. Odam olib ketdimi? Subhanalloh. Ma. Alhamdulillah mana orqada ham maymunlar turibdi. Hozir inshaalloh orqaga o'taylik. Subhanalloh bular ana uni qarang, ana ko'zni ochdi. Ovozlari bir xunuk. Subhanallah, Allah Razzaq. Hoş, bana şu maymun kut durdu. Ma. Ma. Ma sana. Tohtasın. Ha, bu kullu kanlı. Ma, bulochka yeysanmi? Ma. Ma, ol. Ma, nozlandi. Ol. Bundaqa non yemaydi, buni qaranglar. Teshib chiqadimi deysan? Ol. O, mashalloh. Qo'ysh yana mana bunga beraylikchi. Banan yo'q, banan qimmat ekan Saudiyada. Krizis. Ma. Ma shokolad. Yechim qarayman. Ma. Mashallah g'izoch. G'izoch bilardi. Ma shunga bitta beramiz, keyin ketamiz, ha? Bitta non beraylik shunga. Qani bachchang? Voy, burgasi bor, bittini qashima. Onitdan mashallah mana, mana. Qayga? Qo'lingda bo'lku, ko'zi och. Ma. O, masan. To'xtasin bek. Hoppa, mashallah. Mayli, salomat bo'linglar. Alloh taoloni panohiga topshirdim sizlarni. İnşallah yana kelaman inşallah. Hoş, mana şu maymun kop turdi. Ma. Ma. Ma sana. Toxtasan. Ha, bu qo'llog'anmi? Ma, bulochka yeysanmi? Ma. Ma, ol. Ma, nozlanmay. Ol. Ey, bundaqa non yemaydi, buni qaranglar. Teshib chiqadimi deysan? Ol. O, mashalloh.
خوش یعنی من همونیم پیرایلک چه بنان یک بنان قمت اکن سعودیه ده کریزیس مه مشکلت ایشن قره اونو مه مشکل کز آچ گز آچ بلارده من شونگه بیت بیرم سکین که تمزه بیت نام بیرایلک شونگه خانه بچن وی برگست بار بیتین قشمه آنیت دیم ماشاءالله منه منه بخی که کلینده با که کز آچ من سن بک هپا ماشاءالله مایل سلامت بیلر الله تعالی پناه که توپ شدند سلرد، انشالله یه نکیلم انشالله. ما اولین گپی. الله اکبر. بیل که تیول بیارم انشالله. او مایمولار